Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Men ham ozaman yoki psixologik parhez degan kitobim asosidagi video trening darslarini bugun 10-chi darsini muhokama qilamiz. Bu darsni muammolarga polvon semizlik deb nomladim. Muammoga ham polvon bo'larmikin inson deysiz. Mana shu joyda har doim kedek. Semizlikni tahlil qilish, analiz qilish, nima uchun semizlik paydo bo'lganligini tahlil qilish uchun qabulimga kelgan voqealardan sizga bir lavha aytib beraman. Tingling. Meni yoshligimda polvon deb chaqirishardi. To'g'risini aytsam, bu odamni ko'rganimda biroz chuchib tushdim. Juda ham bahaybat inson edi. Devdek desak yanglishmayman. Bo'ylari baland, yuzlari bilan bo'yinlarining orasida hech qanaqa bo'yin degan narsa qolmagandek edi go'yo. Qo'lini ko'rsangiz, naq bir songa o'xshaydigan darajadagi semizlikni ko'rib qo'rqib ketdim. Bu odam meni psixolog qabulimdagi qaysi so'lga o'tirsa sindirmas ekan degan xayol paydo bo'ldi menda. Va o'sha inson kelib bir stolga o'tirdi va menga hayot voqeasini, semizlik tarixini aytib berdi. Meni yoshligimdan polvon deb chaqirishardi. Bolaligimdan suyagi yirikkina bola bo'lganman. Hozir 39 ga kirdim. Mashinamning o'rindig'i sinib ketadi go'yo. Men 180 kilogram tosh bo'lsaman. 4 yildan buyon non yemayman, ammo ozishdan darak yo'q. Dietologga, endokrinologga uchradim. Yuragingizga yog' yig'ilgan, tomirlaringizni ichini yog' bosib yotibdi, deyapti kardiologlar. Oxirgi paytlarda o'tirgan joyimda xurrak tortib yuboryapman, uxlab qolyapman. Bilasizmi, men oyoq kiyimimni o'zim kiya olmayman. Oyog'imning tirnog'ini xotinim olib qo'yadi, chunki engasha olmayman. Bu uyat. Qornimda shunchalik yog' ko'pki, yerga engashmaganimga yillar bo'lib ketdi. To'yga, azaga borishdan ham o'zimni olib qochadigan bo'ldim. Bir uy, bir ish va bir ovqatli bo'lib qoldim desam, yolg'on emas. Bir ish, bir uy va bir ovqat bilan birga bir qop kasallik ham orttira olmayman. Yuragimga havo yetishmayapti. O'zi ko'ngli ochiq odamman. Oilada 8 qizning ichida yolg'iz o'g'ilman. Hamma opalarim va singillarimning muammosi mening bo'ynimda. O'zimni oxirgi o'ringa qo'yaman. Hammaning muammosini tugashini kutaman. Bugun qaysi opam yoki singlim meni ishim taqlatarkan, menga telefon qilganda nima dardini aytisharkan degan gapdan bezor bo'ldim chog'i. Kechalari shu muammolarni o'ylayverib uyg'onib ketaman. Ishxonamda ham muammolarni unutish uchun maza qilib ovqat yeyolayotganmi deyman o'zimga o'zim. Opa, mening ham farzandlarim bor. Ularni katta qilishim kerak. Buning uchun men sog' bo'lishim kerak. Dietolog va endokrinologlar avvalo sizda psixologik muammo bor deb aytishdi. Shuning uchun men sizni oldingizga keldim. Yana bir gap. Sizni oldingizga kelishimdan oldin meni qizimga sovchi keldi, dedi bu inson. Ana shu sovchilar meni ko'rib, bu genida kasallik bo'lsa kerak deb qizimni aybdordek qilib ketishdi. Shundan beri meni ko'nglimga bir narsa tegib qoldi. Men polvonman, muammolarga polvon bo'lib yashadim. Men haqiqatdan polvonman. Men yelkam bilasmi qancha muammo ko'tarib yuribdi, dedi bu inson. Hurmatli suhbatdosh, yelkangizda qanaqa muammolar bor?
qaysi muammolar sizni polvon semizlikka chorlayapti? Har bir birovni muammosini men yetishim kerak degan sizni ko'tarib yurgan yelkangizdagi tog'ingiz sizni semiz qiladi. Nima degani? Zebin Sahmedova. Bu degani opangga yordam berma deganimi? Bu degani ukangdan xabar olma deganimi? Yo'q. Bu degani eng xavfli vaziyatlarda, eng kerakli vaziyatlardagina yordam berish kerak. Boshqa paytda esa ishonch bilan o'zing eplay olasan degan duo bilan ularga yordam berish kerak. Qachonki siz ko'pning muammosini gardishingizga olasiz, ular muammosizlikdan yengillikka o'tib biroz o'sishdan to'xtashadi. Siz har birini o'z muammosini o'zi yecha olishiga ishoning. Ularga yo'l yo'riq ko'rsating. Yo'llanma bering. Ammo hozir bir chuqur nafas bilan men polvon bo'lib yelkam juda og'ir kunlarni ko'tarib yashadim degan miyiz ichidagi ana shu semizlikning asl muammosini olib tashlang. Yelkangizni bir silkiting. Sizning yelkangizda turgan boshqalarni g'ami, boshqalar uchun yashayotgan xazon bo'layotgan nafasingiz va hayotingizni semizlik bilan ko'mmang, o'zingizni ko'mmang. Va shu joyda sizga yana bir hayotning go'zal kunlari haqida rivoyat aytib bermoqchiman. Men faqat go'zal malikaga uylanaman debdi shahzoda. Qirolcha o'z saroyiga eng go'zal malikalarni chaqiribdi. Birorta malika ham shahzodaga yoqmabdi. Birini semiz debdi, birini oriq debdi, yana birini bo'yi uzunlikda ayblabdi. Shu mamlakatning dono qariyasini chaqirib maslahat so'rashibdi. Dono kishi shahzodadan malikalarning qaysilari yoqishini so'rabdi. Ba'zan meni ko'zim rom etsa, ba'zilarning esa ovozi meni sehrlaydi. Shu zahoti boshqa bir malikaning sochiga oshiq bo'lib qolishim mumkin, deb ochiqni aytibdi shahzoda. Sizga yoqqan malikaga shunday qobiliyat ato etish kerakki, sizning xohishlaringizga qarab o'z husn jamolini o'zgartira olsin, deb yo'l ko'rsatibdi dono chol. Shu zahotiyoq bir go'zalda shunday qobiliyat uyg'onibdi. Shahzoda va malika oila qurib baxtli yashashni boshlashibdi. O'z malikasiga qaragan shahzodaning ko'zi eng yoqimli jihatlarni ko'rar ekan va ko'zi baxtdan quvnab ketar ekan. Bir kuni shahzoda malikaga uning haqiqiy yuzini ko'rishni istayotganligini aytibdi. Mening haqiqiy yuzimni ko'rsangiz, yomon ko'rib qolishingiz mumkin, debdi malika. Shahzoda malikaning haqiqiy yuzini ko'rish fikridan qaytmabdi. Shunda malikaning haqiqiy timsoli namoyon bo'libdi. Yoshligida sochini tortib mehmon kelishsa, kartoshka burun deb chaqiradigan bu dumaloq qiz qo'shni shohning erkasi ekanligini ko'rib kulib yubordi. Ayollar ham o'zgaradi. Erkaklarning ku hammasi yolg'onchi bo'lib ketdi. Bu siz yaratgan kashfiyot. Men sizdan nima ko'ryapman, bilyapsizmi? Siz o'zingizda nima ko'rsangiz, men sizda shuni ko'raman. O'zingizga qarang, nima ko'rdingiz? Bironta bo'lsa ham eng yaxshi sifatlaringizni ayta olingchi. Mana shu semizlikning ichida qancha yaxshi sifatlar bor? Shu semizlikni ko'tarib yurish osonmi sizga? Unda qancha irodangiz bor shuni ko'tarib yurishga? O'sha irodangizni endi ozish uchun ishlata olasizmi? Albatta ishlata olasiz. Men sizni nima ko'ryapman, bilyapsizmi? Siz ko'rgan narsani ko'ryapman. Ko'zingizga qarang. Qanchalik namlangan, qanchalik ko'z yoshlari bor bu semizlikdan qutulish uchun. Yoki sizga baribir bo'lib qoldimi? Men o'sha narsani ko'ryapman.
Men sizni nima ko'ryapman, ayting. Men sizni tanangizdan chiqayotgan iforlarni ko'ryapman, mehrni ko'ryapman. Agar siz ko'rayotgan bo'lsangiz o'zingizda. Men sizdan nimani ko'ryapman, ayting. Men sizda o'zingizda ko'rayotgan narsani ko'ryapman. Men sizda go'zallik ko'ryapman, latofat ko'ryapman, polvonlik ko'ryapman. O'z semizligingizni, yengi olish polvonligini ko'ryapman. Men sizni nima ko'ryapman, ayting. Men sizni ham ko'rmayapman, agar siz ko'rmayotgan bo'lsangiz. Va faqat g'amgina sizni ko'madi. Semizlik bilan ko'madi. Albatta. Mana shu polvonlikdan voz kechib, iroda polvonligiga o'tasiz va albatta qadraso, soppa sog'lom insonga aylanasiz.